Ach, ui. Geh mir nicht mehr über den Vertolyotda 8 kişi ekanlar shu yerga. Eng boy badavlatlarning uyi ekan. Bu tomonda ham uycha bor. Mana ikkita uy qilingan ekan mana. Tong qoq o'rtasiga. Qaysidir amallar qurgan, katta-katta pul ishlaydi. Vertolyotda ZAGSga kelayotganlar. Kuyovga turalar. Shunday deb aytishdi. Qurgan ekan, qarang. Go'shani bu yerga. Tog'ning tepasiga qurgan. Mana shu uyni kim qurgan? Tog'ning tepasiga Gulnora Karimova deydilar, uy qurdirgan ekan tog'ning tepasiga. Ichkariga qo'ymaydi deydi. Qancha pul xarajat bo'ladi bu yerga? Masa qolib kel, qolib qur, archa qur. Ekib tashlagan. O'rmon. Ha, bu uyning yonida qurilgan jannat uyi deb ataladigan uy ekan. Mana shuni ham 30 yil davomida kimningdir buyrug'i bilan pullar hisobiga qilingan. Endi ochilgan, hozir ichkariga qo'yadimi, qo'ymaydimi? Mana oq uy jannat uyi deb nomlangan. Vertolyotda ZAGSga kelyapti deydilar. Tog'ning tepasida bundan boshqa uy yo'q. Так, эконом 1 миллион сома. Бір сүткасы ма? Бір шамбадан ташқары скидкалы. 8 миллионнан башлады. Бір сүткасыға да? Бір сүткасы. А, 1 миллион 100. Суббота воскресенье ташқары да бұл? 1 миллион 100, а? Скидкасы бар да? Полилюкс 1 миллион. 1 миллион 350 мың екен, бір сүткасы. Люкс қоналары 1 миллион 600 мың сома екен, бір сүткасы. Скидка не действует на пятницу и субботу. А, на пятницу только, на субботу. Құдайға шүкір, кірерміз ән бір күн. Берген. Әл құрылы әпті өн әр таман? О, таман. Бұл амақыраны біленді. Бұл амақыда шу... Şu kim kurgan dediniz? Müzik yani. Gogoşam. Ha. Şu darvazalardan Gulnora Karimova kirib çıkan bir paytlar. Ha şu yerde jit qilgan. Hozir mana muzey bo'lgan, gastinli bo'lgan mana ochiq-sochiq. Ne o tepe de hem şeyler bu. Su akvattı. Hadi gelsin sakın ya. Şurada mı? Şurada. Ana bir yerdan tomosha etaylik ha. Mana bu yaqinroqdan ko'rish kerak.
Ne ayda da? Ben şimdi kurulu yapken, ha şeylerde dem alış buladı da ki, bana, kara. Ketken, kurulayıp ket yaptı. Bana. Şimdi Gülnara Kerim'e kur geldi bana, kur yapacak mısın? Ha? Eçki ben bilmiyordum bunu, vayla. Biz de özü ailem geldik de. Paşka karabeyi görüyor seni.